Azad Nazar, men Sarvar Usmon. Qozog'iston cho'kyapti desam oshirvorgan bo'laman, biroq hech qanday mubolag'asiz Qozog'iston suv ostida qoldi desam bo'laveradi. Bu mamlakatdagi 17 viloyatdan 10 tasida Abay, Oqmola, Oqtobe, Atirao, G'arbiy Qozog'iston, Qarag'anda, Qo'stanay, Pavlodar, Shimoliy Qozog'iston va Ulutov viloyatlarida favqulodda vaziyat rejimi joriy qilindi. Prezident To'qayev suv toshqini bilan bog'liq vaziyatni tabiiy ofat deb atadi. Balki bu notabiiy ofatdir. Kunning bu va boshqa savollarini tahlilchi Saparboy Jubayevga bermoqchiman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush ko'rdik Saparboy aka. Rahmat. Qozog'istondagi suv toshqini katta, 2 haftadan beri davom etayotgan ulkan ofat va bu haqda bugungi suhbatimizning asosiy qismi shu mavzuga bag'ishlanadiganga o'xshab turibdi. Hozircha esa bugungi bayram bilan bog'liq gap, Ramazon hayitingiz muborak bo'lsin. Qutlug' bo'lsin. Aziz tomoshabin, sizga ham muborak bo'lsin bu bayram. Saparboy aka, bu yilgi Ramazon hayitining o'zgachaligi bormi Ostonada? Endi o'zgachaligi shunday-ku, Ramazon hayiti o'zi yo'li bilan qabul qilyapti. Bizda shu masjidlar ko'p, hammasi shu musulmonlarning 5 ta katta ishini qilib, shu oraza hayitga xursand bilan chiqayotgan edik. Desak bo'ladi, lekin haligi siz aytgan shimoliy hududlarning hammasi g'arbda qolishi bugungi Ramazon hayitini boshqacha kutib olishga bizga ta'sir qilyapti. O'zgachalik to'g'risida bejiz so'ramadim. O'zbekistonda bor masalan o'zgachalik, birozdan keyin aytaman. Avvalo aytib qo'yishim kerak, prezident Ramazon bayrami munosabati bilan O'zbekiston xalqiga an'anaviy bayram tabrigini yo'lladi. Bu yilgi hayitning o'zgachaligi esa 10-aprelda hayitning 1-kunida mamlakatdagi barcha jamoat transporti soat 4 dan 10 ga qadar aholiga bepul xizmat ko'rsatgani bo'ldi. Har holda bayram arafasida O'zA axborot agentligi bunday qarorni Vazirlar Mahkamasi qabul qilgani to'g'risida xabar qilgan edi. Faqat xabarda bu aksiyaning xarajatini kim ko'tarari aytilmagan. Avtokorxonalarmi yoki hukumat davlat byudjeti hisobidanmi? Saparboy aka, siz qanday fikrdasiz? Xarajatni kim ko'targan bo'lishi mumkin? Bu qisqa vaqtli aksiya bo'ladi. Bunda menimcha shu korxonalarni o'zlari ko'taradi, chunki ularga juda bu katta og'irlik tushirilmaydi. Chunki asosiy xarajatlari bu benzin va haligi haydovchilarning oyligi. Haydovchilarni oyligiga shu oldindan haligi reja bo'yicha ishlatiladi. Benzinga ketgan rasxodlar, haligi sarflar ham menimcha shu korxonaning o'zining bo'yida bo'ladi. Byudjetdan odatda biz mamlakatda bu baribir shahar transportini biz byudjetdan subsidiya qilamiz. Shu subsidiya qilgan vaqtda shu hisob-kitob bo'linadi-da, shu beriladigan pul balkim ozgina ko'tarilishi mumkin, lekin shahar transporti butun jahonda bu byudjetdan subsidiya qilinadigan, ya'ni byudjetdan qo'shimcha xarajat bo'linadigan soha hisoblanadi. A daromad ishlamaydimi jamoat transporti? Yo'q, shahar transportini daromad bilan ishlashi degan narsa yo'q butun jahonda. Butun metro, butun shahar avtobuslari, masalan, Yevropada ko'rasiz, bir avtobus bir odam bo'lsa ham kunduzi yuraveradi. Bizda endi ozgina o'zini haligi shaxsiy avtoparklari odamlarni to'lgancha kutib turadigan vaziyat bor. Lekin shu biz ham shu Ostonada, mana shu katta shaharlarda, Qozog'istonda endi shu haligi grafik bo'yicha yurishni tavsiya qilinyapti. Bunda albatta subsidiya bo'ladi. Men endi Qozog'iston bo'yicha sifralarni ham bilaman. Masalan, Ostonada bugungi kunda 90 tanga. Bu bir 25 sent desak bo'ladi-da. O'zini shu ketadigan sarf xarajat bundan 3-4 barobar qimmatroq. Xo'p, bu alohida o'rganadigan mavzu ekan, balki New York metrosi o'zini o'zi qoplar. Yo'q, qoplamaydi. Qoplamaydimi? Qoplamaydi.
Xo'p, bu yilgi Ramazon bayrami bilan bog'liq yana bir o'zgachalik, u O'zbekistonning yana bir qo'shnisi, Qirg'izistonga oid. Oldin aytingchi, Qozog'istonda, xususan Ostonada hayit namozi qayerda o'qiladi? Masjidlardami yoki shahar maydonida o'qiladimi? Endi maydonda o'qish imkoniyati yo'q, chunki bizda hali sovuq. Birinchidan keyin yomg'ir yog'ib, ko'chaning hammasi suv. Yo'q, bu yilgisi aniq endi. Bu yil iloji yo'q. Shunday tajriba bormi shaharning markaziy maydonida namoz o'qish, hayit namozini? Yo'q, shahar markaziy maydonida yo'q, lekin bizda bir 10-12 ta masjid bor katta. Shularni agar aholi sig'masa, shu ko'chalarga imkoniyat yaratilgan. Ya'ni shu masjidni hovlisida. Ha, masjidni atrofidagi masjidga tutash yo'llarda, masjidga tutash ko'chalarda. Endi bu hamma joyda bor, masjidga tutash maydonlarda bo'ladi, lekin Qirg'izistonda yillardan beri hayit namozlari poytaxt Bishkekda ham, boshqa shaharlarda ham, shaharning markaziy maydonlarida o'qilardi. Biroq Qirg'iziston musulmonlari idorasi bu yilgi hayit namozi shahar maydonlarida o'qilmasligini bildirdi. Muftiyat o'zining qarorini xavfsizlikni ta'minlash zarurati bilan izohladi. Ayni paytda Ramazon hayiti Qozog'istonning 10 ta viloyati ahliga tatiyotgani yo'q. Yuzaga kelgan vaziyat to'g'risidagi video syujetni tomosha qilamiz. Hamma narsa ichkarida qolib ketdi. Odamlar ham, chorva ham ko'chada qoldi. Uy toshqinga bardosh bera olmaydi, qulash arafasida. Bolalarni boshqa viloyatdagi qarindoshlarnikiga yubordik. Bu Kenjibekning uyi, dengizning o'zi. Ikki kundan beri suv toshqini bo'lyapti. Na yordam, na xabar, na bir tasalli yo'q. Kechadan beri suv toshib kelyapti. Suvni yo'naltirish kerak edi. Hali ham qor bor. Bu ketishda suv toshqini davom etadi. Kecha ishga ketganimizda suv shipongacha kirgan. Qishda ko'chadagi qor shu yerda to'plangan. Endi buni bugun qaytadan og'iba netibdir. Jangbir javot mana qistaga ko'chadan chiqarilgan qarda o'tdi mana yerga uygun. Uyimiz atrofi suvga to'lgan. Barcha qorni tozaladik. 6-7 mashina qor olib chiqdik. Suv tashqaridan kelyapti. Bir amallab pechni yoqdik. Bu yerda ham suv. Qo'yandi qishlog'ining mazkur ko'chasidagi 10 ta uy suv ostida qolgan. Odamlar o'z uyiga kirib chiqa olmayapti. Suv tizzagacha keladi. Qo'nishinanda asib tur. Dal hozirgi sati yetigimning ishi shilqigan suv. Saparboy aka, hamkasblarim bu syujetni tayyorlaganiga bugun bir hafta bo'ldi. Bir hafta oldin tayyorlangan syujet bu. Shuning uchun ham unda toshqindan saqlash uchun 16 ming kishi evakuatsiya qilingani aytildi. 7-aprelda kelib evakuatsiya qilinganlar 72 ming kishiga yetgani rasman bildirildi. Bugun 10-aprel. Raqamlar yanada o'sgan bo'lishi mumkin. Nihoyat savol. Suv toshqini bo'layotganini mana bildik. Suv nega toshyapti? Qayerdan toshyapti? Mana hech narsadan xabarsiz odamni savolini beryapman. Qozog'iston bilan Rossiyaning tabiati bir sal qiziqroq. Chunki
ko'p dengiz daryolar janubdan shimolga oqadi. Shimolga ko'pchiligi. Shuning uchun shu janubiy tomondagi masalan shu Esil, Tobil, Irtish, qalgi Elek, Jakob daryolarini bosh tomondagi suvi yeriydi-da, qalgi shimoldagisi hali yermagan vaqtda shu suv borib muzni ustidan chiqadi. Qarang, daryodagi muz qotib turibdi. Masalan, Petropavlovskda deyilgidi, bilasizlar, Qozog'iston shimolidagi shimoliy Qozog'iston markazi, oblastni markazi. Shu masalan, Astanada qor yeriydi, shu Esil daryosiga suv to'ladi. Esil daryosi shu yetib borgancha u yoqdagi qor muz hali yermagan. Suv qayoqqa boradi? Suv tepaga chiqadi, hali suv omborlari deymizmi, shularni hammasidan toshib o'tib, butun yoyilib ketar ekan. Bu tabiatni o'zi bir qabul qilingan, ya'ni bir yo'li. Buni boshqa iloji yo'q. Shuning uchun lekin qaysilarda shu xalqi muzlarni yorib, shu suvlarni yuvarsa, shu buyoqdan janubdan boradigan suvlar xalqi nima deydi, unchalik ko'p tashimasdan faqat dachalarni, xalqi daryoni ichidagi shu narsalarni bosib o'tib ketar edi. Lekin bu har yili bo'layotgan narsa-da. Yo'q, har yili. Bu yil, har yili 80 yil bo'lmagan, 80 yil oldin shunaqa. Yo'q. Har yili qancha? Har yili bo'ladi. Har yili qanchadir toshadi, lekin har yili masalan Ozod nazarda Qozog'istonda suv toshibdi deb ko'rsatib qo'ymaymiz-ku. Bu yil o'zgacha, o'zgachaligi nimada? Boya qaytni o'zgachaligini so'radim, endi suv toshqinini o'zgachaligini yetdik. Endi suv toshqinining o'zgachaligi bu yil ob-havo shu oldin masalan shu mart oyi kelganda sekin asta isirdi-da, kun issiq bo'lardi-da, azgina yerib, naryoqqa shu imkoniyati bo'yicha yerga ham, keyin suvga ham tushib ketardi suvlar. Bu yil shunaqa bo'ldi, hali 15 martgacha juda sovuq bo'lib turdi-da, birdaniga isib ketdi. Birdaniga issigan vaqtda haligi qorni hamma suvisi daryoga tushdi, daryo eplay olmay qoldi. Bu oqib ketyapti. Bu birinchi sababi deyilik. Ya'ni bu tabiatni injiqligi deymizmi? Endi shu tabiatda bo'lib turadigan narsa. Lekin men aytayapman, bu 80 yilda birinchi marta shunaqangi katta ofat bo'lyapti. Endi buni oldini olish uchun juda ko'p daryolarda suv omborlari qurilgan. Lekin shu suv omborlaridagi shu qish vaqtida o'tgan yili bilasizlar bizda juda katta suv kam bo'ldi. Shuning uchun suvlarni imkoni boricha ko'proq yig'ish masalasi turgan edi. Bu qordan yig'ilgan suvni hozir bizni shu suv omborlari yetkaza olmay qoldi. Suv omborlari yetarli emas shekillik, bu masalaga alohida suhbat davomida to'xtalaylik. Hozir qani o'sha voqealarni qanday boshlangani to'g'risidagi qisqa bir informatsiya. Suv toshqini to'g'risidagi dastlabki tashvishli xabarlar martning so'nggi kunlarida paydo bo'la boshladi. Ko'rayotganimiz video 28 mart kuni e'lon qilingan. Unda Aqto'bodagi Sazinka daryosi tosha boshlagani aytib o'tgan. O'sha kuni, ya'ni 28 martda 297 ta uyni suv bosgani xabar qilingan edi. O'shandan beri toshqin miqyosi kengayib, 10 ta viloyatda favqulodda vaziyat e'lon qilindi. 3 kun muqaddam prezident To'qayev G'arbiy Qozog'iston viloyatiga borib, uyini suv bosgani uchun evakuatsiya qilingan aholi bilan uchrashdi. Bu viloyatning 6 tumani va Ural shahrini suv bosgan. Bu ülke tabii apat burun sonunda olmagan memleket hükümet barşanızga kol uşun beredi materialdık karşılık kömekte kürsetedi sonundan alandımanızlar berdi rus bolu da akıra. Buni eshitdik, prezident To'qayev toshqinni tabiiy ofat deb atadi. Toshqindan zarar ko'rganlarga ham moddiy ham moliyaviy yordam berilajagini aytdi. Prezident To'qayev va'da qilgan ko'mak haqida shu kunda
Nima deyish mumkin? Ko'mak odamlar ko'rgan zararni qoplaydigan darajada bo'ladimi? Bo'ladi desak bo'ladi, bo'ladi. Chunki buni 3ta yo'li bor. 3ta joydan moliyalashtiriladi. Birinchisi prezidentning o'zining, hukumatning, oblast hokimlarining, rayon hokimlarining rezervlari bor. Qozog'iston byudjetida juda katta mablag'lar ko'zda tutilgan. Shu qandaydir bir voqealar bo'ladigan bo'lsa, shu qalbi suv toshqini bo'ladimi, o't yong'in bo'ladimi, o'rmon yonadimi, shunaqa narsalarni hammasini o'rniga keltirish uchun rezerv pullari bor, ya'ni jamg'armalar bor. Birinchi shular ishlatiladi. Ikkinchi, hozir shu prezident taklifi bilan o'zi hamma joyda katta jamg'armalar tuzilyapti, ya'ni vaqtincha. Ya'ni masalan Qozog'iston xalqiga degan bizda katta bir jamg'arma bor. Shunga butun xalqi kompaniyalar, milliarderlar, boy odamlar, oddiy odamlar ham shu pul o'tkazyapti. Shu yerda hozircha katta mablag' yig'ildi. Keyin uchinchisi shu odamlarni xalqi yo'qotgan narsasini, kiyimini yo boshqa narsalarni, oziq-ovqat narsasini hammasini butun Qozog'iston territoriyasidan, Qirg'iziston, boshqa ham shu Turkiy davlatlardan, boshqa davlatlardan bizga yordam kelyapti. Bu uchinchi. Endi agarda mabodo shu mablag'lar ertaga shu yo'llarni tuzatishga, uylarni tuzatishga, xalqi infrastruktura deydi-yu, shu aloqalarni tuzatishga yetmay qoladigan bo'lsa, bizda 3-4 ta juda katta jamg'armalar bor. Milliy jamg'arma, xalqi pensionniy jamg'arma, investitsionniy jamg'arma va sug'urta jamg'armalari bor. Shulardan pensiya jamg'armasiga tega olmasa kerak-ku. Nima deydi? Pensiya jamg'armasiga tega olmasa kerak, u pensiya jamg'armasi. Yo, pensiya jamg'armasini ham hukumat mamlaqa qilinadi. Pensiya jamg'armasini mamlaqa olinadi. Pensiya jamg'armasida bizda bir 34 milliardga yaqin pul bor. Shu, endi ularning hammasi qayerdadir o'zi joylashganda, lekin hozirgi tuzayotgan jamg'armani hukumat bir obligatsiya chiqarib oladi-da, shu pensiyani nimaga, xalq pensionni fondga obligatsiya beradi-da, u pulni ishlatishi mumkin. Shunda pensiya jamg'armasi o'zining xalq obligatsiyasini hisobida balansi o'zgarmaydi, lekin hukumat bu pulni shu qandaydir bir tabiiy ofatgami yoki boshqa bir infrastruktura yo'l qurilishgami ishlatishi mumkin, nimaga ishlatmaydi? Pensiya jamg'armasidan qarzga optirar ekanda, pensiya jamg'armasidan qarzga optirar ekan pulni. Ha, qarzga optiradi-da. Men endi milliy jamg'armadan ham shu qarzga optirishi mumkin, yo bo'lmasam byudjetga tushadigan bo'lsa, agarda men boya aytdim-ku, shu muhim gapni ayting. Boyagi men boya aytdim. Nima deydi? Ana o'sha suv toshqini tufayli uyi qulab tushgan uy egasiga beriladigan mablag' uyini boyagida yana qayta tiklab olishiga yetarli pul bo'ladimi yoki u 100 ming yo'qotgan bo'lsa 10 ming so'm berib qo'yib bo'ldi ketaver deydimi? Bizda men mamlakatda bizda 2-3ta shu 5-6 yilda 2-3ta shunaqa tajriba o'tdi. Endi yaxshi tajriba emas. Masalan, Sardoba suvidan esingizda bor, shuni suvni yarimi Qozog'istondagi bir 3-4 ta ovulni yuvib ketdi. Shunda byudjetdan pul bo'linib, ularga yangi joydan suv tushmaydigan joydan uylar qurilib berildi. Shuning uchun bizda ham hozirgi juda ko'p sabablarni aytyapti. Shu suv oqadigan joyiga uy qurilgan, shu uylarni endi sal teparoqqa boshqa joydan uy quriladi. Shuning uchun u uy qurilishga yetadimi, yetmaydi degan savol yo'q. Uy quriladi. Endi uyning sifati u boshqa narsa, ikkinchi narsa. Lekin hamma shu prezident aytganidek yangi uylarga quriladi de. Agarda shu ozgina uyni sifati yaxshi bo'lib, xalqi betondan, og'ochdan qurilgan uy bo'lsa, uy qolishi mumkin shu oldingi joyida. Yo bo'lmasa buni yonidan qurilib beriladi.
yetadi. Shuning uchun Qozog'istonda bu muammo yo'q, shu uyga yetadimi, yetmaydimi degan. Uylar quriladi, keyin uyidagi yo'qotgan haligi texnikasimi yo molimi, saroyimi, shuni ham hammasini hozir o'zi hisoblab berilyapti, hammasini joyiga keltiriladi. Tabii afat yakuniga yetgani yo'q, tugagani yo'q, hali ham davom etyapti. Tugagandan keyin hukumat o'tirib olib, bir chotni olib, hisob-kitob qilsa kerak. Lekin shu kungacha masalan Qozog'iston hukumati ko'rgan zarar hisobi chiqdimi? Shu kungacha qancha bo'ldi zarar miqdori? Yo'q, hozirgacha Qozog'istonda hisob-kitobni aytgani yo'q, lekin rezervdagi pulimiz hammasini shu odamlarni ko'chirishga, ularni haligi nima deydi, oziq-ovqatini berishiga, ularni haligi moliyaviy yordam berishiga hozir yetyapti. Endi bu narsa, masalan, men aytishim mumkin, mana bu Rossiyaning Orsk, Orenburg shahariga suv endi yetib bordi. Bizdagi Petropavlovskga hali yetib borgani yo'q. Petropavlovskga bir 3-4 kundan keyin yetadi deydi. Shundan keyin buni hisob-kitob qiladi de, hammasi byudjetdan, haligi jamg'armalardan ya haligi sug'urta kompaniyalaridan moliyalashtiriladi. Xo'p, sug'urta kompaniyasi dedingiz, navbatdagi savolim aynan shu yo'nalishda edi. Qozog'istonda uy-joy sug'urtasi bozori bormi, yo'qmi? Shakllanganmi, yo'qmi? Sug'urta bozori bor, lekin u ikki xil: erkin o'zing sug'urta qilishing mumkin, ikkinchisi mabodo sen haligi bankdan yo bo'lmasam bir haligi qurilish kompaniyasidan boshqa bir uyushmadan qarzga olib ishlatayotgan bo'lsang, uyini qurayotgan bo'lsang yo bo'lmasam uyini sotib olsang, shu kompaniya masalan bank yo bo'lmasam haligi investitsion kompaniya albatta uni sug'urtalab keyin sizga beradi. Lekin bu shaharda ko'proq ishlatiladi. Qishloq joylarida sug'urta qilinadigan uylar o'zi erkin sug'urta qilgan bo'lishi mumkin. Balkim xalqi yangi uylarni qurganda shu davlatning puliga qurilgan bo'lsa, yo'masam bankning puliga qurilgan bo'lsa, ular sug'urtalangan. Lekin bugungi qulab tushayotgan uylarning ko'pchiligi bu sug'urtalangan emas. Xo'p. Tushunarli. Safarboyja, qarang, Qozog'istonda davom etayotgan suv toshqini tabiiy ofat deyilyapti. Hozirgina bir necha daqiqa oldin prezident Tokayevning tilidan ham eshitdik. Suv toshqinini tabiiy ofat dedi prezident. Biroq uning oldini olish hech yo'q. Ofat ko'lamini kamaytirish mumkin edimi, yo'qmi? Mumkin edi. Hamma shu axborot qurollarida aytyapti, bu narsalarni mumkin edi. Masalan, men bir sizga faqat misol aytaydi. Shu Aqto'be shahrining bir ko'p joyini suv oldi. Shu yerdan Aqto'bedan kelgan bir mutaxassis biz bilan birga ishlaydi. Shu Elek daryasida damba qurgan ekan-da, shu dambadan suv o'tmay qolgan-da, shu tozalamagan vaqtida. Ya'ni hokimiyatlar shu suvni o'tish nimasini qalga shu o'tadigan joylarini tozalab, agarda shu oldingidek shu balkim nima deydi, talabga javob ishlaganida balkim suv to'xtamas edi deydi. Bir joylarda suv to'xtab qolgan, a bir joylarda shu dambalar buzilib qalga uylarni suvga bosgan. Endi bu bir balkim 10-15-20%dir. Qolgan lekin 80% bu boya men aytgandek qorni juda yerishidan, suvning ko'p bo'lganidan uni oldini olish imkoni yo'q bo'ldi. Chunki hozir men aytyapmanmi bir shu lekin hamma tahlilchilar ham sizchalik bu yerda optimizm so'zi mutlaqo o'rinsiz ham sizday fikrlamayapti-da. Sizga bergan so'nggi savolim ustida shu kunda menimcha Qozog'istonda juda ko'pchilik o'ylayapti. Hozir jamoatchilik vakillari, Qozog'iston jamoatchiligi vakillari bildirayotgan fikrlardan birini eshitamiz. Ayni kunlarda xalqimiz suv toshqinidan aziyat chekyapti. Yozda suv taqchilligidan qiynalamiz. Bas shunday ekan, bahordagi suvni saqlab qolib, yozda qishloq xo'jaligida foydalansak bo'lmaydimi? Nima uchun Qozog'istonga Alloh inom qilgan suvni saqlay olmaymiz? Shuncha yildan beri suv saqlash infratuzilmasini yaratish mumkin edi-ku. Safarboyka, albatta siz gidrolog
Ya irrigator, ya ki su anbarları kuruş mühendisi emezsiz. Bırak siz iqtisadçısız. İqtisadçı sıfatı da Muhtar Taycan'ın savalıca kandedir cevabiniz bulsa gerek? Albatta cevabım var. Çünkü bu narsani aytyapmiz. İki haftadan beri bütün Kazakistan akbara kuralları talqlay yaptı. Şunun için ben ham onu içine ko'p o'qiyman. Birinchi, agar da suv faqat daryo bilan kelganida shu Muhtar Taycan'ın aytgan gapiga ko'nsak bo'lardi. Lekin suvni bir 60-70% daladan kelyapti. Uni qanaqa qilib u yerga qalgi damba qurasiz yo bo'lmasam boshqacha yig'ib olasiz. Mana masalan Astanani shu endi bizni poytaxtimiz va shuning o'zida katta yomg'ir yog'sa butun shaharni endi butun shahar emas bu shu pastlik joylarni hammasi suvga to'lib ketadi. Kanalizatsiya ulgurmaydi. Endi shunaqa vaziyat bo'ladi. Ulgurmaydimi yoki noto'g'ri qurganmi? Ya masalan 365 kun 364 kuni oqib ketyapti-yu. Mana qacha masalan 3 kun yomg'ir bo'ldi. Hech qanaqa katta muammo bo'lgan yo'q. Suv bo'ldi ko'chada, lekin suv oqib ulguryapti. Lekin bir vaqtlarda shunaqa sel kelib qoladi-da, bir nima deydi, jak katta bo'ladi. Uni ulgurmay qoladi, butun avtobuslarning ichi suvga to'lib qoladigan vaziyat bo'lgan bir shundan bir 3-4 yil oldin. Lekin hozir shu kanalizatsiyalarning hammasini to'g'rilab, hozircha bunaqa Ostonada muammo yo'q. Lekin Astanadan oldinroq hali Vladislavskiy degan suv ombori bor, keyin Qo'rg'alchinga ketadigan suvlar bor, shu yerda hozir muammo bo'lyapti. Ular shu hali muzi yerimagan joyda ko'p bir suvlar yig'ilib qolyapti. Endi uni bu chunki daladan ko'p tushyapti-da suv. Yo, ana o'sha Tajon aytayaptiki, ana o'sha daladan ko'p tushadi, ya'ni suvni bir yig'ish haqida o'ylash kerak edi, deyapti-da. Balki omborlar qurish kerakdir qo'shimcha. Onda butun Qozog'iston ombor bo'lishi kerak onda. Butun Qozog'istonning dalalariga ombor qurish chiqish kerak. Bu umuman mumkin emas narsa. Yo, endi siz ham oshirib yubormang-da, butun Qozog'istonga hech kim dunyodagi menimcha 6-chi o'rinda turadi territoriyasini kattaligi jihatidan Qozog'iston. 9-chi o'rinda. 9-chi o'rinda. 9-chi o'rin bo'lsin, xo'p. Juda katta hudud. Katta hudud, lekin qarni aytamaymiz-u siz endi daryoning ustiga yoqqin deb. Yomg'irga aytamaymiz-u sen daryoning ustiga yoqqin deb. Bu butun xalqi territoriyaga qor yog'adi, yomg'ir yog'adi. Shuning hammasi masalan men bir shu yerda bir Jabay degan daryoni bilaman-da. Shu 10 yilda umuman suv yo'q, qishi yozin. Chunki u yerda hali qor ham oz, yomg'ir ham yoz. Lekin shundan bir 10-15 yil oldinmi shunaqangi shu yomg'ir yoqqan hali Atbasar degan shaharning yarimini dachalarini yuvib ketgan. Bu tabiiy ofat desak bo'ladi bunga. Endi bir u bir kichkintoy shaharchada bo'ldi. Bu bugungi bu yil qor butun Qozog'istonda birdaniga yeridi-da. Shuning uchun men endi boya siz aytgandek optimist emasman. Hukumatning aybi yo'q ekanda, hamma ayb qorda. Aybi bor. Men boya kechirasiz, aybi bor. 60%dan aybi tabiatniki desak bo'ladi. Endi tabiatga ayb bermaysiz. Bir 20-20% hukumatniki, 20-20% odamlarning o'zlarida. Masalan, shu odamlar uylarini qurganda suvni oqadigan joyiga qurib qo'ygan. Xalqi hokimiyatga bir lojini topib, tanish bilish qilib, shu yer yaxshi ekan, men shu yerda uy quraydi. Lekin ana o'sha hokimiyat beryapti-ku yerni, o'sha jilg'aga, ana o'sha suvni yo'liga quyib qurib olganlarga keling, hozir suv bo'yicha mutaxassisning fikrini eshitamiz aynan shu haqda. Birinchi marta bo'layotgani yo'q-ku suv toshqini. Men o'z ko'zim bilan ko'rganim qor, yomg'ir suvlari oqib tushadigan jilg'alar tekislanib, ularning ustiga uy solishga ruxsat berildi. Shunday qilib, tog'li hududlarda qorlar erib, suvlari tushadigan yo'llar yopilib qoldi. Qani endi aytingchi, tog'dan tushadigan suv qayerga borsin? Jilg'aning ustiga qurilgan uylarga kiradi-da. Xuddi shunday katta yo'llarni qurishda ham suvlarning tabiiy o'zanlarini saqlab qolish haqida hech kim o'ylamadi. Mutaxassis aytayotgan bu gaplarni masalan oddiy qozog'istonliklarga bir ta'na qila olmaymiz-da. Bu hukumatning ishi bu, mahalliy hokimiyatlarning ishi.
odamlar diye ana o'sha jilg'ani üstüden, soylarni üstüden, daryoga yakın joylardan yer berib qo'ygani. Adamların özleri iltimos qilgandir, unga majburlab sen shu yerdan olasan demagandir. Endi men unaqa demangda. Unaqa demangda. Odamlar iltimos qilsa, qayerdan iltimos qilsa, Qozog'istonning hukumatı shu darajada nimami, mehribonmiki, kim qayerdan borib so'rasa beraveradi degan. Ha, plani bor-ku, rejasi bor. Endi masalan, endi shu men Sarvar aka bir narsani aytmoqchiman-da. Amerikani janubiy sharqida xalqa Florida, Virginia degan nimalar bor, shtatlar bor. Har yili 2-3 marta tayfun o'tadi. Xo'sh, shu tayfunlarni shu tayfun o'tadigan joyiga uy qurma deb aytamaysiz-ku Amerikaga. Yo'q, kampiringa nega kalisha bermadingdan bo'lyapti hozir. O tayfun boshqa. Bu yerda qarang-da, qarang, sel keladigan tog' yonbag'irlaridan jilg'alar, o'sha sel yuradigan ariqlar, o'sha joyga uy qurishga ruxsat berib qo'ysa to'g'rimasdi endi. Yo, bu azgintayda men aytayapman, bir 10% balkim shunaqa bordir, 10%. Qolgan 90% shu jilg'alarga uy qurayotgan yo'q, shu qar hozir oqib tushib juda ko'p bo'lyapti. Masalan, xalqa Petropavlovsk deylik, Aqtobe shaharlari, ertaga Atrof, Uralga ham suv keladi, Rossiyadan keladi. A qanaqa qilib Rossiyaga aytamiz, shu butun dambalarni yopib qo'ygin, suv yubormagin deymizmi? Xo'p, Qozog'istonda yuzaga kelgan vaziyatni hozir ko'radiganimiz suratlardan yanada chuqurroq his qilish mumkin. Bu suratlar Atirov viloyatidagi 66 ming kishi yashaydigan Kulsari shahrida olingan. Toshqindan kamida 2 kulsarlik halok bo'lgani xabar qilindi. Toshqin paydo qilgan yana bir katta tahdid bor. Suv kuydirgi kasalligiga chalingan chorva mollari ko'milgan 10dan ortiq Go'ristonni ham bosgani ma'lum bo'ldi. Qozog'iston qishloq xo'jalik vazirligi rasmiy vakili Oljas Tlebaldin 8 aprelda o'tkazilgan brifingda xavfli Go'ristonlar germetik qilib betonlangan, shuning uchun xavotirga o'rin yo'q deb bayonot berdi. Safarboy aka, shaxsan siz bunday bayonotga ishonasizmi? Albatta ishonaman, chunki shu kuydirgi ming afsus Qozog'istonda uchrab turgan, oldin ham bo'lgan, shu oxirgi vaqtlarda ham kevroqlarda bo'lib qoladi. Uni shu xalqi ko'madigan xalqi endi kasal bo'lgan molni ko'madiganda ular juda katta betonlashtiriladi. Keyin ko'p vaqtlarda haligi 10tasi endi suvga ketdi deyapti-yu, lekin suv uni yuvib ketamaydi. Shuning uchun lekin baribir shu toshqin bo'lgan suvlarni haligi epizodika deganlari suvlarni tekshiryapti. Shu suvlardan vaqtincha qo'llanmaslik, ya bo'lmasam haligi kranlardan ehtiyot bo'lish masalalarini hammasini xalqni ogohlantirilgan. Lekin xalqa siz Qulsari degan shaharni aytdingiz, men Qulsari masalasida bir ikki og'iz aytaydi. Qulsari dengiz sathidan bir 28 metr pastda o'rnatilgan joy, neft chiqaradigan joy, juda katta xalqa teng Chevrolga yaqin joyda. Lekin u yerda hech qachon suv toshqini bo'lgan emas. Biz Kaspiy 28 metr pastda bo'lsa, Qulsari bir 14 metr shu dengiz sathidan pastda. Lekin bu yil shu qarni bir daniga yerishi xalqi kichkinagina bir Emba Oil degan daryolar bor, boya men aytgan Jabayga o'xshaganda, shuni suvlari borib, xalqi bor dambani buzib ketgan. Endi bu rostdan ham tabiiy afatda, endi albatta shu dambani yaxshi qurmagan odamlar qaysi javob beradi? Shu masala bo'ldi. Shu Qulsarida endi bugungi kunda shu xalqi Ural bizdagi g'arbiy Qozog'istondagi markazi Ural va Atrof shaharlarining hammasi hozir tayyorlanyapti, chunki 2-3 kundan keyin Orenburgni bosgan suv bizga yetib keladi. Orenburgda 9,5 metrga suv ko'tarilgan. Bunaqa narsani Rossiyada hali birinchi marta bo'lyapti, deyapti ular. Men boya o'qidim Orenburg bo'yicha 931
santimetrce ko'tarilgan deganini o'qib turib, men o'zim cho'yladim, jurnalistlar yo adashdimi? Bu qanaqa balandlik? Men tushunmadim shuni. 9 metrlik balandlik. Lekin men masalan sizga aytaydi, shu Orenburg, Tobol, bizdagi shimoldagi shaharlar suvdan bir 5 metr, 6 metr, 7 metr balandda joylashgan. Ya'ni suvni arnasi pastga tumanga tushganda, a shu masalan 3 metrga ko'tarilsa, 4 metrga ko'tarilsa, bu oddiy vaziyat bo'lgan. Lekin shu 9 metrdan oshishi, ya'ni shu xalqa Orenburgning dachasi 9 metrni qayerdan sanaymiz? Doimiy sathidan sanaymizmi 9 metrni? Endi ularni men ham shunga sal boya aytdim-ku, mutaxassis emasman, lekin shu Ural daryosini ko'p yillik bir nimasi bor, vaziyati bor-da. Shundan masalan 1 metrga, 2 metrga, 3 metrga ko'tarilsa, u yerga masalan hech narsa qurmagan bo'lishi mumkin. Lekin o'zini bir sathi bor-da, masalan shu dengiz sathiga o'xshagan. Shundan u 9 metrga ko'tarilib turibdi bugun. Uni ko'p yillik bir sathidan deb hisoblanadi. Uni endi har yili masalan bahorda u 2-3 metrga ko'tarilsa, bu oddiy narsa. Lekin o'zini yozda, qalqi kuzda, qishda oqadigan bir sathi bor. Shu yerdan hisoblanadi. Gap aylanib mana Orenburgga keldi. Tabiiy ofatlar davlatlar o'rtasidagi chegaralarni tanimaydi. Qozog'iston yo'q o'xshash og'ir vaziyat. Mana hozir siz boshlab qo'ydingiz Saparboychi gapni Rossiyaning bu mamlakatga chegaradosh, Qozog'istonga chegaradosh Orenburg viloyatida ham yuzaga keldi. Yakshanba kuni Rossiya hukumati bu viloyatdagi vaziyatni federal miqyosdagi favqulodda vaziyat deb tan oldi. Toshqindan ko'rilgan zarar 21 milliard rubllik deb baholandi. 77 ta aholi punktidagi 10 mingdan ortiq uy va 18 mingta tomorqani suv bosgani xabar qilindi. Bu Rossiyadagi vaziyat. Bu ozod nazar boshqa mavzularga o'tamiz. Saparboy aka, kuni kecha Reuters axborot agentligi neftigaz sohasida 3 manbasiga tayanib, Rossiya Qozog'istondan 100 ming tonnalik favqulodda benzin zaxirasini shakllantirishni so'ragani to'g'risida xabar qildi. Biroq Qozog'iston energetika vazirining maslahatchisi Shingiz Ilyasov rossiyalik hamkasblardan bunday iltimos kelib tushmaganini bildirgan. Bu yangilikni qanday shaklagan bo'lardingiz? Rossiya so'radimi qozoqlardan gaz yoki so'ramadimi? Benzin. Benzin. Ha. Endi buni yozgan Reuters agentstvasi bizni shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqini orasidagi munosabatlarni unchalik bir bilmaydigan desak ham bo'ladi. Chunki bizda shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi davlatlari orasida, Qozog'iston bilan Rossiya, Belarusiya orasida benzinni siz qayerga yuborasiz, kimga sotasiz, qancha eksport import qilasiz, hech kim bittasidan so'rab o'tirmaydi. Masalan, Qozog'istonga har yili Rossiya, biz Qozog'iston o'zi benzinni yetadi, biz eksport qilamiz hozir benzinlarni, dizellarni, lekin Rossiyani kompaniyalari Lukoil degan, Gelios degan, Promneft degan juda bir kompaniyalari bor shu topliva sotadigan, ya'ni benzin sotadiganlari. Ular Qozog'istonga 600 ming, 700 ming tonna benzinni olib sotyapti. Ya'ni o'zini bozori bor. Chunki bizda xalqi bosh solig'i, bosh chegarasi yo'q. Shuning uchun endi bizda shu 700 ming tonna benzin yetmaydi degani emas. Bizda ham ko'p. Biz uni assortiment uchun-da xalqi aviatsiya benzini yetmasligi mumkin, dizel yetmasligi mumkin, lekin 92-chi boshqa benzinlar bizda juda yetarli. Shuning uchun biz agarda bunaqa muammo chiqadigan bo'lsa, Rossiyaga benzinni qozog'istonlik tadbirkorlar qancha olib boraman desa, olib boraveradi, uni bittasidan so'rab, yo bo'lmasam xalqi davlatlari kelishuvlari shunday deyapsiz. Qarangda, bu yangilik qanday vaziyatda paydo bo'lganini nazardan qochirmaslik kerak. Hisob kitoblarga qaraganda, Ukrainaning dron hujumlari oqibatida Rossiyada benzin ishlab chiqarish hajmi 14% qisqarib ketdi. Keyingi kunlarda
Bu birinci mart günü Rossiya hükümeti yanılgı tankçılığını alış maksadı da, aldığını alış maksadı da benzin eksportiga 6 aylık takip cari edildi. Malumatlarca karaganda eşitin, Rossiya Belarus'tan ham benzin importi hacmini aşırgan. Fevralda 590 tonna yine benzin olgan bolsa, martta bu körsatkich 3000 tonna yetgan. Benzin pazarıdaki bu takçilik, bunu kanday izahlaysız? Mana şu takçilik falan. Meni qisqa statistika sifralardan biladiganim, Rossiyani o'zini shu benzinni chiqarishi bir 30% ortiqcha benzin chiqaradi. Uni Yevropaga, Janubiy Asiya va shu SNG davlatlariga, shuning ichida Qozog'iston boshqalarga ham eksport qilardi. Shuning uchun 14% kamayishi bu juda katta ограничение emas. Ular to'g'ri eksport qilishni uzoq davlatlarga, uzoq chet el davlatlarga eksport qilishni cheklab qo'ydi, lekin Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi davlatlariga cheklay olmagan, cheklay olmadi. Bizga ham masalan bugungi kunda Rossiyaning benzinlari kelyapti. Ha, xo'p. Shuning uchun Qozog'iston bilan Rossiya, Belarus, xo'p, bitta ittifoqda bo'lsin. Mana shunday taqchillik sharoitida yoki kutilayotgan taqchillik sharoitida vaziyati O'zbekistonga qanday ta'sir qilishi mumkin? O'zbekistonga, SNG davlatlariga ham Qozog'iston, Rossiya agarda kelishuvga bo'lsa, u eksport qilaveradi. Men oldingi fikrimni oxiriga yetkazay. Ya'ni bugungi kunda Rossiyani eksport qilish imkoniyati hali ham chegarasiga yetgani yo'q. U 30% ortiqcha benzin chiqarardi. Butun Yevropaga, butun Xitoyga, butun hali Turkiya shaklida davlatlarga-da. Shuni endi 14%ga pastga tushgani, ya'ni 15% shu SNG davlatlariga va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq davlatlariga eksport qilishi mumkin. O'zbekistonda muammo bo'lmaydi. Narxda-chi, narxda. Xo'p, hajmda bo'lmasa ekan, yaqin kelajakda deylik, har holda narxida-chi. Endi narx masalasini Qozog'istonda narxda problema bo'lmaydi, Rossiyada ham bo'lmaydi, chunki bu narxlarni davlat monopol nima deydi, tekshirib turadi. Endi O'zbekistonning o'zini bir siyosati bor. Agarda shu benzinni import qilib sotadiganlar o'zlarining hisob-kitobini qilib, uni narxini shaharga pul so'mni bahosini o'zgartirish bilan to'g'rilab tursa kerak. Men o'ylayman, bu yerda biz Rossiya ham, Qozog'iston, O'zbekiston, bu Turkmaniston, bu biz shu benzinlarni chiqaradigan davlatlarimiz deb bizda bir katta muammo bo'lishi juda qiyin. Endi albatta Ukrainaga urushi ta'sir qiladi. Lekin juda bir muammo bo'ladigan degan narsa emas. Lekin bizda ham key vaqtlarda muammo bo'lib turadi Qozog'istonning o'zida. Shu masalan Chimkent zavodi remontga tursa, Atrov zavodi remontga tursa, shunda biz Rossiyani hali tadbirkorlari 1-2 kun yetkazib bermaydigan yetkazganicha shu hali dizelni yo bo'lmasam qandaydir 95-mi yaxshi benzinni qidirib qolgan bo'lishimiz mumkin. Bunaqa narsalar bo'lib turadi. Lekin shu tadbirkorlar shu masalani o'zlari hal qilib, shu davlat buni qalga bog'lab qolib turadi-da, shu masalalarni hal qiladi. Menimcha muammo, men o'zi bu tomondan rostdan ham optimistman. Xo'p. Optimistligingiz bor, davom bo'lsin. Hayitlarni yaxshi o'tkazing, aziz tomoshabin, siz ham hayitlarni yaxshi o'tkazing. Bugun Ozod nazarda 2 haftadan beri, kamida 2 haftadan beri davom etayotgan suv toshqini va uni oqibatlari, uning sabab va oqibatlari haqida, Qozog'istondagi suv toshqini haqida gaplashdik. Suhbatda Qozog'istonlik iqtisodiy tahlilchi Saparboy Jubayev ishtirok etdi. Saparboyga yana bir marta sizga katta rahmat. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rishguncha.